Akmal Shorahmedov, Omonov, Qoroqqa Qosimov. Yana zarba yo'llanmadi. Hujum davom etadi. Akmal Shorahmedov bu safar qanday qarorga keladi? Zarba, to'p darvoza to'rida. Bahrom Abdurahimov raqib darvozasiga to'p kiritmoqda. Ajoyib kombinatsiya. Gol bilan yakunlandi. Mirjalol Qosimov va uning shogirdlari raqib darvozasiga to'p kiritishmoqda. Bahrom Abdurahimov. Akmal Shorahmedovdan ajoyib uzatmani qabul qilib oldi va uni ko'kka sovurmadi. Rahimjon Davronov to'pga tashlandi. To'pga tegdi, qaytara olmayapti. Mashqal vakillari, Mashqal mudofaa vakillari bir zumga xotirjamlikka berilishdi va buning uchun jazolanishdi. Bruno AGMga hisobni ochmoqda. Va hozir Navbahor gol uryapti. Yana bir hujum, kutilmagan zarba, Labanov tashlandi, ulgurmadi baribir to'pga. Bugungi o'yin qahramoni Azbek Turg'unboyev. Futbolchi yana bir kuchli zarbasi bilan hisobni o'zgartirdi. 1-2 endi. Navbahor yana oldinga chiqib oldi. Ko'ramiz. Chap oyog'ida mukammal ijroni amalga oshirdi Azbek. To'pni o'ziga to'g'rilab oldi. Murakkab holatda, juda qiyin vaziyatda gol urib ketdi, hammasini hal qilib ketdi. Bu toza Aziz Turg'unboyevning goli. Abdulloh yiqtildi. Sardor Sulaymonov ham ogohlantirilmoqda. Uchrashuvning asosiy vaqtiga qo'shib berilgan daqiqalar ham demak yakunlandi. Mana shu so'nggi vaziyat bo'ladi. Jarima zarbasi. Yakun yasaladi. Ruxsat berildi. Berdiyev zarba, chiroyli gol, chiroyli yakun, 3-0. Qo'qon 1912 jamoasi vakillari mana shunday tarzda 6-chi turni g'alaba bilan yakunlashmoqda. Anchagina chiroyli gol Murod Berdiyev ijrosida. Takror tomosha qilamiz. Darvozabon hech narsa qilib bera olmadi va uchrashuv o'z yakuniga yetdi. Sonli futbolchining zarbasi va gol! Oyer Salam Murodovning uzoq masofadan yo'llagan zarbasi oxir-oqibat gol bilan berdi. Zarba gol! Hisob tenglashdi 1-1. Andijon futbolchilari
Raqib darvozasiga to'p kiritayapti Farhodbek Bekmurodov. Turning eng chiroyli gollaridan biriga mualliflik qilib berdi. Super gol. Shu tarzda vodiyliklar hisobni tenglashtiryapti. Sudiyona himoyaga katta e'tibor qaratdi. U xato bo'lib chiqdi. Bugungi uchrashuvda natija uchun kurashgan Andijon 90+2 daqiqada muvozanatni tiklayapti. Bu gol turning eng chiroyli gollaridan biri.